tar o'z qissasi bola chaqa boqay deb ozgina pul topay deb bordi shahar bozoriga mardikor bozoriga uydagilar qolishdi yaxshi niyat qilishdi bitta butun non soldi ollohdan tilab qoldi birinchi kun bo'sh qoldi zerikib holdan toldi ertasi ham bo'lmadi hech kim so'rab qo'ymadi uchinchi kun ertalab ketdik dedi yetalab besh kishi sherik bo'ldi oltinchisi u bo'ldi damasga minib ketdi darro manziliga yetdi ariq kovlanglar dedi lotok qo'yamiz dedi vaqt ham ancha bo'ldi kech tushlik ham kelmadi hech ichlaridan bittasi ularning eng kattasi bu ahvolda bo'lmaydi cho'ntak pulga to'lmaydi Kettik turinglar dedi piyoda yuringlar dedi bu yerdan tezroq ketaylik manzilimizga yetaylik beshalasi ketib qoldi u bola o'zi qoldi boradigan joyi yo'q ichgani ham choyi yo'q kutaman nima ham bo'lsa ajab emas kelib qolsa ariqni kovlar o'zi yo'ldadur doim ko'zi shamol ham to'xtamaydi ko'zni ochib bo'lmaydi qumni shamol uchirar ag'dan baqa ko'chirar shunday bo'lib shom bo'ldi ishlari ham xom bo'ldi xo'jayin ham kelmadi bir bor xabar olmadi yigit o'ylanib qoldi boshini qashlab qoldi qorong'i ham bo'ldi tun shunday bo'lib o'tdi kun nima qilay o'ylar edi o'zi o'ziga so'ylar edi nahot endi kelmasa haqqini olmasa, u yana umid qildi ertaga kelib qolar qayerga u boradi to'rt tomonga qaradi uzoqda yaltirar chiroq ko'rib qoldi u biroq chiroq tomon yo'l oldi ish joy ham ortda qoldi yer ichidan cho'lda u o'ydim chuqur yo'lda u uy tomonga borardi uyon buyon qarardi biroq qoqinib tushdi torvizga ko'zi tushdi atrofga bir qarasa juda ham ko'pku rosa torvuzni qo'lga oldi o'zi ham hayron qoldi erta bahorda qanday torviz bo'ladi bunday kuzdagi palak ekan qum uni ko'mgan ekan xullas unga xudo berdi bitta bitta to'plab terdi yuk mashina olib keldi haydovchi ishonmay keldi bozorga ham kelishdi hamma hayron qolishdi narxni arzon qo'yishdi rosa so'yib yeyishdi 3 so'mdan sotib qoldi hamma xalq olib qoldi torvuz pulga aylandi pullar belga boylandi yangi damasni oldi yori do'st hayron qoldi ma'murjon hoji inomjon aka o'g'li